Ora Jasur Jaska Alijonov shogirdi Oqtepa. Shohjahon Zalatoy Temirov. Azizbek Temirov. Hayajonda Azizbek. Ramazon yaqinida Alijonov, Alijonov. Juda katta bosim hozir Muhammad Turg'unovda. Qarshi raqibi balkim Shohjahonning o'zida ham bo'lishi mumkin. Birinchi Jahon raund. chempionatlarida yaxshi ishtirok etgan sportchi. Aziz Temirov ham bu yoqdan Alijonov ko'rsatma berishni boshlashdi. Kerak emas mana bunday harakatlar va imkon qadar jangni tezroq parterga o'tkazish harakatini. Qanday kuchli zarba, ikkita kuchli zarba o'tkazib yubordi va zarbalar yog'dusi boshlandi. Tayyorgarliksiz biroz mana shu jangni parterga o'tkazish ko'rinib ko'rdi Turg'unov va uddasidan chiqa olmadi. Qanday amplituda aka-ukalarning o'ziga xos jihatlaridan biri. Referi ajratyapti. Bo'ldi, jang yakuniga yetmoqda. Oh, Guliston ham qo'llab-quvvatlayapti hozir Shohjahon Temirovni. Qizil burchak Shohjahon Zalatoy Temirov.